yer insoniyatga ato etilgan eng buyuk ne'mat bitmas tuganmas xazina agar unga to'g'ri qarashi qilinsa samarali foydalanilsa insoniyatni boquvchi u ming afsuski bugun hududlarda yerni noqonuniy tarzda o'zlashtirib undan o'z o'zboshimchalik bilan foydalanib xalq rizqiga xiyonat qilayotganlar uchrab turibdi aynan shu vaziyatning oldini olish borasidagi harakatlarni kuchaytirish maqsadida joriy yilning 21. 21 fevral kuni yer uchastkalaridan foydalanishda davlat nazorati samaradorligini oshirish chora tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi hujjat imzosi doirasida boshlangan amaliy ishlar samarqand viloyati misolida raqamlarga qaraydigan bo'lsak bugungi kunda viloyatda bir yuz oltmish ming bir yuz yigirma to'qqizta konturlarda bir million ikki yuz bir ming gektar qishloq xo'jalik yerlari joylashgan undan o'n ikki mingdan ortiq dehqon va fermer xo'jaliklari foydalanib kelmoqda ikki ming o'n to'qqiz ikki ming yigirma birinchi yillarda viloyat bo'yicha uch ming uch yuz o'n bitta holatda ikki ming bir yuz oltmish olti gektar yer maydonlari o'zboshimchalik bilan egallab olinganligi aniqlanib bugungi kunda uch ming yetmish beshta holatda ikki ming bir yuz o'ttiz yetti gektardan ortiq yerlarning qaytarilishi ta'minlan sakkiz 8294 ta holatda esa 1236 gektardan ortiq yer maydonlariga fuqarolar noqonuniy qurilish qilganligi aniqlanib 317 gektardagi noqonuniy qurilmalar buzdirilgan aniqlangan qonun buzilishlari bo'yicha 2000 gektar yerlarni qaytarish va noqonuniy qurilmalarni buzdirish haqida sudlarga 7863 ta davo arizalari kiritilgan bundan tashqari tuman hokimlarining 995 gektar yer ajratish to'g'risidagi 210 ta noqonuniy qarorlari tuman prok protesti va taqdimnomasi asosida bekor qilingan o'tkazilgan o'rganishlar davomida yer maydonlarini talon taroj qilish holatlari yuzasidan 77 ta jinoyat ishlari qo'zg'atilishi ta'minlandi xatlov natijalariga ko'ra viloyat bo'yicha 3327 gektar yer maydonlari o'zboshimchalik bilan egallanib 1264 gektariga noqonuniy qurilishlar qurilganligi aniqlandi va 2520 gektar yerlarni fermer xo'jaliklari ixtiyoriga qaytarildi 384 gektar noqonuniy qurilmalar buzilishi ta'minlandi qolgan 880 gektar yerlarni qaytarish va noqonuniy qurilgan qurilmalarni buzilish haqida sudlarga 1427 ta davo arizalari kiritildi bundan tashqari prokuratura organi aralashuvi bilan 25115 gektar yerlarnin qayta foydalanishga kiritilishi ta'minlandi ki samarqand tuman agropilla jamiyati tasarrufida 94.8 gektar tut plantatsiyalari mavjud tumanning talibarzu mahallasidagi Navruz agro servis xo'jaligiga qarashli 50 sotixli tut maydoni ham fuqarolar tomonidan o'zboshimchalik bilan egallab olinib tutzorlar buzib tashlanib qurilish ishlari olib borilgan tuman prokuraturasi tomonidan ushbu holatga chek qo'yilib tut maydonlari jamiyat tasarrufiga qaytarib berilishiga erishilgan samarqand viloyat prokuraturasi tomonidan aniqlangan bu kabi qonun buzilishi holatlarini to'liq bartaraf etilishini ta'minlash maqsadida tegishli idoralar bilan hamkorlikda nazorat tadbirlari tizimli ravishda davom ettirilmoqda